Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Ikrom Halimov YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Yaxshimisizlar, tuzimsizlar? Ko'pchilik so'rashadi, telefonda qanaqa qilib professional video montaj qilsa bo'ladi deb so'rashadi. Albatta, bir nechta prilojeniyalar juda zarur bo'ladi buning uchun. Biladiganimiz Kinemasterpro bor, Power Director bor, VivaCut bor, Film Maker bor, yana Inshot bor. Biz eng yaxshisi o'zim ishlatadiganim Kinemaster. Bu Kinemaster ilovamiz ajoyib funksiyalarga ega. To'g'riroq uni Pro versiyasi. Ikkinchi ilovamiz Inshot dasturimiz. Inshot dasturimiz ham ajoyib unchalik ham murakkab emas ishlatish. Yaxshi effektlari bor, glitchlari bor, yaxshi prilojeniya u ham. Keyin rasmga esa Picsart degan prilojeniya bor. Anroq Picsartpro. Bu aytgan uchala prilojeniyamiz ham Pullik. Ammo bugun o'sha realni ko'zingizni oldingizda mana Kinemaster, Inshot, Picsart ilovalarini bepulga yuklashni o'rgataman. Buning uchun shunchaki videoni oxirigacha ko'rib, like va podpiskani bosasizlar, video opisansiyasiga tushasizlar. Kerakli ssilka orqali ya'ni havola orqali to'g'ri Telegram kanalimga o'tib, o'sha uchala prilojeniyani yuklab olishingiz mumkin. O'rtalar bundan buyog'iga kanalga rasm videolarini professional video montaj qilish bepul video kurslari, ya'ni video darslari chiqarib boriladi. Bizdan uzoqlashmang. Salom bilan Ikrom Halimov bo'ldi.